assalomu alaykum bozor olami kanalini hurmatli obunachilari bizni muntazam kuzatib borayotgan aka ukalar youtube ishqvozlari va chorva novvoz ishqvozlari mana bugun haftaning juma kuni hammani juma ayomi bilan tabriklayman bugun 9 dekabr biz farg'ona viloyati işte, rishton tumanidamiz ya'ni o'sha e, tog'amizni xonadonidamiz e, Tog'amning xonadoniga keldim e, kechagi chorshanba kuni olingan shvet buqachilarni bi syomka qilib chiqarib qo'yamiz yangi og'ilga, yangi buzovchilar keldi mana yani. bu yil solingan molxona tog'am o'z qo'llari bilan qurgan hech qanaqa usta ishlatgani yo'q faqat hammasini o'zi qurishdi o'zlari usta qo'lidan keladi xullas e, mana shu e, o'nta novvoschaga novvoslarga moslangan molxonamizni hozir chiroyli qilib syomka qilib buz ko'rsataman videolarimizda xato kamchiliklar bo'lsa uzr so'raymiz yoqslay like bosib qo'llab quvvatlab turasizlar v kanalimizna mehmonlar albatta obun bo'lib qo'n'iroqchani bosib qo'yingla va gruppamizni rivoji kanalimizni rivojini подре qilib turasizlar molxonamiz oddiy paxsa bilan urilgan ellik santimetr fundament qo'yilgan tagiga va paxsani ham tog'omi o'zi urgan paxsa bilan urilib oldi tarafiga salafan tortilgan yozni kunida olib tashlanadi shaboda yuradi blok tortilgan urilgan uch qator blok oxirlarini ko'rib turgan bo'lsangiz mana bismillahi rahmani rahim oxirlari o'sha betondan qilingan buzoqchalarimiz mana issiqda turibdi eshikni yopib qo'yay eshikni yopamiz bu tarafida ham eshik bor bu tarafidan ham eshik qilingan konteynerni materialdan ustunlar qilingan bu tarafiga o'zimizni teraklardan to'rsunlari ham terakdan bo'lgan nechi metr bu yeni uzunligi oildi o'n besh met o'n besh metr 15 o'n besh metr qilingan i nechchi mana mol turadigan nechi i bo'ldi tog'am yo'q ekanda jiyam bilmayapti xullas mana shu molxona ko'rib turgan bo'lsangiz 10 o'nta novos sig'adi o'n bitta sig'ar ekan mana bitta o'zlarini sigirni bolasini novoschani bog'lab qo'ydi biz jaydarilardan местныйa svetni yoqib qo'ygin novoslarimiz keldi xudo xohlasa mana bog'landi joylariga joylashdi xudo xohlasa o'nta olinuvdi mana hozir o'sha bitta o'zlarini sigirni bolasi mana o'n bitta bo'ldi o'n bitta novozcha ibkelib qo'yildi endi erta endin xudo xohlasa yashirunga ukol qilinadi birinchi navbatda yashiringa ukoldan keyin bitiga qarshi yana ukol qilinadi ana undan keyin oradan bir hafta o'tgandan keyin alben ichkiziladi o'sha bilan sekin boqilaveradida yem berilmaydi kepak bilan shu ham bor bosgan loya po'cha loya poya bor moshniki bor makka poya deganday somon bor hammasini aralashtirib xudo xohlasa berishni boshlashadi o'zing o'rgatib turasan deyishdi xudo xohlasa o'zimiz chetdamiz yaqin tog'am qo'shnim bo'ladi o'rgatib turamiz inshaalloh oxirlarini hali bo'lgani yo'q erta endi endi bo'lishadi g'isht bilan har bittasini orasini bo'lib chiqiladi mana bir metrdan qilingan ekan bir metrdan o'n bitta molga mo'ljallangan mana o'zini zo'r qilgan zo'r qilibdi otog'am men tushib chiqadigan qiling keyin buzoqcha bog'lasangiz oxirigacha tushib oladi desam mana shunaqa qilib o'zlari ixtiro qilishibdi truba qilishgan bu yechiladi pastiga olsak ham bo'ladi tepasiga olsak ham bo'ladi hozir bitta lishniylig uchun qo'yib qo'yishdi mana bu hozir bu bu bu, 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 bular kichinaligi ha, uchun mana bu yerdan boltka ekan yechasiz, yehasiz buyoqqa chiqadi tepasiga olsangiz voslar katta tepasiga qo'ysangiz bemalol novvoslarni yelkasi tegib qolmaydi shunaqa qilib shunaqaso shabadalash ham bor ekan xullas hammasi yo'l kirasiyu yetkazib berishi bilan 6 million 300 ming so'mdan uyga yetib keldi bular mana mana shu nvolar bularni уже jiyan o'lchabdi tom tamam ikkalasi eng en kattasi bir metr o'n santimetr eng kichkinasi rosa bir metr kelibdi bir metrdan bir metr o'n santimetrgacha bo'lgan qirg'izistonda oqtumshuq porodalari bu jaydarimol o'zimizni местный porodalari bolasi bu ham novoa e, bu ham shularni ichida katta bo'ladi o'n bitta boglashdin xudo xohlasa ana shular ikki mahal berilyapti ekan ularga ham ikki mahal bering dedim hozirdan rejimga olindi ertalab o'sha yettida beriladi kechki e, o'sha şey, olti beshda beriladi qorong'i vaqta tushib qolyapti hozir beshlarda berilyapti mana xu xudo xohlasa buzoqchalar yaxshi yeyishi zo'r ekan yani zo'r yeyapti endi albenlar ichib bitka yashurga ukol bo'lgan shabadalashib bitta bitta ikkitasini hammasinina yani shabadalashga qarshi ham doktor chaqirib ukol qildirib uboramiz mana shular zo'r ketadi xudo xohlasa hammasi ham zo'r ketadi mana shu oqlar eng kichkinasi mana shu oqlar 1 metr ekan mana shu oqlar mana shu oqlarni ko'rasizlar xudo xohlasa voyda zo'radi. G'ish bosishgan yo'q uspet qilishmadi Olxonani kech kuzda o'zlari bo'lib zo'rg'a bitirib olishdi shuning uchun g'ish bosilmay qoldi uni ustiga oxirlarimizni orasi bo'linmay qoldi endi sekin sekin hammasini sekin qilish qilishib Mana. yo'lagimiz ham bir metr tashlalgan uch qatar shlakook urilgan shlakoblokdan keyin salafan qoqib qo'yishgan quyosh bag'dan tushadi сразу quyosh issiq bo'lib qoladi yozgi kunda olib tashlasa salqin havo yuradi fortchkalar qo'yilgan fundamentdan keyin сразу fortochka qo'yilgan o'zim aytganman tagidan fundamentdan keyin ko'pchilik tepadan qo'yib qo'yadi mana bu yerdan bu yerdan qo'yib qo'ysangiz shabada tepadan aylanadida shuning uchun pastdan qo'ydirib ketdim <Sit> bag'dan shaboda yaxshi kelradida orqa tarafdan shaboda kelganda tagi quruq turadi molday ham eshiklar mana buyer ochiqligini hisobiga shaboda aylanib xudo xohlasa mollar tagi yaxshi turadi mana shu holatda oxirimizni qolish qoli sakson qolganmidi sakson santimetr qolgan mavla qancha quydgdingmi uni yigirma beshmi yigirma besh santimetrdan qu'ygan juda yug'orroq quyib yuborishgan kichkinaroq quying desam men endiyo'q ogandb yigirma besh ag'ini ham bu yog'ini ham qo'yib yuborishgan mana shu holatda endi qancha pulga ketganini bilmadim togom o'zi qilgan buni hamma yoq ruchnoy bo'lgan semonni ham o'zi qo'ygan paxsasini ham to'g'risini shipl hamma yog'ini o'zi qilgan endi usta odam bo'lgandan keyin shunaqa bo'ladida o'zi qilaverar ekan bemalol yeyishlari zo'r ekan hozir bitta nimalarni makkapoya nimalar qattiq joylar qolgan nimani zakaz qilib berdim драбилка namanganlik yangi yangiqo'rg'onlik kecha uch to'rt kun oldin chiqargan драбилькаlardan o'shalardan zakaz qildim ertaga keladi xudo xohlasa ertaga olib kelsa uni ham ishlatib ko'rsatib beramiz inshaalloh ertaga olib kelin olib borib beraman aka deyishdi xudo xohlasa ertaga bitta драбилька keladi yaxshisidan donni ham maydalaydi makka makkapoyani somonni hammasini maydalaydigan shu şey, bir yuz yetmish voltdan eng past bir yuz yetmish foltda ishlaydigandan zakaz berdik kelsak xudo xohlasa shu bilan boshlanadi bularga hozir kun jarab berilmaydi faqat serkepak qilib somonni e, silosni e, e, yana e? nima hozir xashaklardan nimasi bor mosh poyang bor a yana nima bor mosh bor yer yong'oq bor yer yong'oq mosh E, makka makkapoya beda somon mana shu beshorasini dravlikadan aralashtirib chiqarib suvga namlab turib ozgina nimadan olib kelib nima deydi selosdan olib kelib mana shu beshora hashakni aralashtirib ustiga kepak sepib beriladi endi tog'amda osha nimalar hammasidan borda hashaklar yer yong'oq ham bor ekan mosh ham bor ekan beda bor somon bor makka makkapoya bor hammasini dravlikadan bittadan hali hammasidan bittadan pressdan 5 ta pressni bitta chiqarib olsa aralashib bo'ladi. сразу nima deydi Silosga aralashtirib kepakni sepib ser kepak qilib beriladi, xudo xolasi. endi bir oyda bir nasib qilsa syomka qilib chiqarib turamiz O'zgarishini ko'rib borasizlar ukollarni endi ukol qilingan yo'qmi hali yo'q Ertaga. etga ertagidaa birinchi yashurunga qilinadi endi har ehtimola qarshi qo'rish kerak yashirunlar ham boshlanib qoladi endi sovuq hovo sovuq bo'ldida yashurga qilinsa keyin bitiga qarshi qilinadi uni oi doktorlar biladi 'zi hamma qishloqlarda o'zi nima deydi saylangan doktorlar bo'sha do'ktorga telefon qilsangiz u qanaqa doriligini aytadi kommentariyada yozishi mumkin bitga qanaqa ukol qilinadi yashurga qanaqa yoki bo'lmasam vet aptikaga borib so'rasangiz berishi mumkin bemalol olib kelib qilaverasiz birinchi yashurga qilinadi bu keyin bitiga qarshi nima deydi u hamma yog'ini yalab qolibdida bor boriborir undan keyin bir hafta o'n kundan keyin alben ichkizib yuborilsa suyuqdan ishtahalari ochilib ichida qurtlari bo'lsa o'lib o'sha bilan voydat akajon deb yeyveradi hamma yoqda o'sha biz o'tgan yili men qanaqa boqqan bo'lsam xuddi o'sha stilda boqiladi kepak o'sha muchka bog'doddanolib kelingan muchka kepakni yaxshisi undan sal undan yirikroq tepakdan maydaroq bo'lgan muchka deyiladi ana o'shandan olib kelib где то hozir bittasiga bir kunda to'rt yuz grammdan ertalab to'rt yuz gramdan kechqurun sakkiz yuz grammdan yeydilar sep beriladi ana o'sha holrda turibdi hozir nechida beryapsan nimaito'rtda to'rtda yana yarim soatdan keyin xudo xohlasa boshlanadi ertalabchi yettidan sakkizgacha berib bo'lyapsan a yettidan sakkizgacha haliyetlarda qilinadigan ishlar bor buni orasi bo'linadi bu qirg'oqlarni latokka o'xshatish kerak latok ko'rsatmasangiz ertaga yozda kepak chekkasida qolib qirg'oqlarida pashsha bosib ketadi la latok simon qilinadi bo'linadi har bitta molni bo'lmasangiz surib yuborveradi aqa buqa uniki bu yoqqa o'tib ketib qoladiunqa shuning uchun har bittasini orasida taga o'n bittaga bo'linib qo'yiladi mana shu holatda yerda oxiridaham olib kirib qo'yishibdi to'am mana mana shuyerga hammasini aralashmani olib kirib aralashtirib kepayni sepib dirs tirs dirs dirs qilib bo'lib berib tashlaydi oddiy hammasi terakdan bo'lgan konditsionerni nimasini olishgan bo'ldi qolgani xullas hamma yoqni o'zlari qildi tog'am bilan o'sha o'g'illari paxsani ham o'zlari urdi tomni ham shipirni ham hamma yo shu hurmatli obunachilar mana shu usul oddiy usul uni yani qiyinchilik joyi yo'q faqat ana shu olib kelganda rejimga olin ikki mahalga olinsa bemalol turadi o'tgan yili men ham mana shu xuddi mana shunaqa edi olib kelganimdan olti million uch yuzdan olgandim mana tog'amga ham olti yani million uch yuzdan oldik nasib qilgan ekan yana nima deydi ikki mahal yeydi ko'pchilik ikki mahalni qonni ochib ketadi men uch mahal beraman shunda ham ochib ketadi deydi bilmadim endi kimga qanaqa lekin o'tgan yili men ikki mahal berib katta undan oldinga ham ikki mahal berganmanke biyilgisiga ham o'sha yoshimni esimni taniganimdan beri navoz bolsam şey ikki mahal beriladida bun qarang qorn ochgani yo'q mana ish qaytarib yotibdi hozir yarim soatdan keyin beriladi yana qorni to'q yotadi shu bilan ikki mahal suv beriladi обязательно qishda ham yozda ham ikki mahal obedda bitta beriladi keyin kechki mahal ham an shu o'tin yeb bo'lgandan keyin bir suv su tutib qo'yiladi nimaga deganda endi bularni oldida постоянно suv turmaydi постоянно suv tursa yaxshiyu shuning uchun ikki mahal tutiladi qani man eng kichinasi mana shuda endi o'zingniki jaydari bu bir metrga yani, bormaydi bu ham chiqib qolishi mumkin to'qson 97-98 sakkiz santimetr atrofida shu hurmatli obunachilar hammaga omad chorvasiga ishlariga olloh baraka bersin hammani uyida shunaqa kamida o'ntadan bo'lmasa ellikta oltimishta novoz bo'lsinlar bularni soni qancha ko'p bo'lsa shuncha foyda bo'laveradi ming taqdirda hamma yoqni sotib olgan taqdiringizda ham baribir foyda bor ekan o'tgan yili men masalan hamma yoqni sotib olaman somonni ham sotib olaman hamma yo'ni sotib olib yegizsangiz ham baribir foyda bor ekanda o'sha o'n ikkita novozdan oltmish million foyda qoldi sof foyda agar shu yigirmata bo'lganda bir yuz yigirma million qirqta bo'lsa ikki yuz ellik million ana shunaqa soni ko'p bo'lsa foyda qolaverar ekan qancha soni kamaysa foyda kamroq bo'ladi endi ollohdan hammasi alloh barakasini so, bersa hech narsa emas sog' bo'linglar o'zlaringni ehtiyot qilinglar laykni bosinglar boshqa mol boqishga qiziqayotgan akalarimizga поделiться qilb ilar oddiy usulda og'ir qilingan va oddiy usulda boqiladi buni hech qanaqa sekкретi siri yo'q ko'pchilik mol palonchi mol boqadi qanqa qilib boqishni aytmaydi yashiradi deydi unaqa yashiradigan joy yo'q ikki mahl berasiz rejimda ushlaysiz bo'ldi sigirni rejimda ushlab bo'lmaydi sigir sut beradigan narsa постоянно og'zi qimirlab turmasa sizga sut bermaydi shuning uchun sigir bilan bilan novvosimon farqi bor sigirga ko'proq yemish bo'lishi kerak ko'proq suyuqlik ichish kerak ko'proq yurish kerak o'shanda sutni yaxshi beradi novvozlarga bir xil rejimda rejimni sekin berib yeyishiga qarab o'sha ozuqasini qo'shib borsangiz ana o'shanda semirish yaxshi bo'ladi